Assalomu alaykum, o'zgar shop kanaliga mana yangi pasilkalarimiz keldi. Azbek cho'tki ochaman do'stlar. Qani, qo'lingizdan kelgancha ochingchi. Shundan nima bo'lishi mumkin endi buni azbek? Qoradori. Qoradori. Oq bo'lib turibdi, qanaqa qoradori? Oq qilib bo'yashganda ichi qora. Mana oqdori deysizmi deb o'ylayman. Xiaomi, Xiaomi. Xiaomi. 12 Pro Plus yana. 12 Pro Plus. Ishana bering. Bonus nima bo'ldi? Bonusiga nima deyapti? Bonus. AirPods mi? AirPods. AirPods 2-1 mi? 1-1 u. Powerbank. 2'ye 1 mi? 5'ye 1 mi? Bilmiyorum ya 2'ye 1 mi? Demek ki son uğası gel. Ne hoş değil ki? İyi powerbank iken. İyi. Redmi Note 12 Pro. Siyam akupa kofkede. Xiaomi gözü gerek. Dur durumda. Xiaomi gözü gerek aslında. Xiaomi. Xiaomi bu şey mi? Öki. Xiaomi. Oh. O Redmi Buds 4 Pro. Yaxşı. Başlanışı yok olmaz. Anca aramakta var again. Aç kıyna gel mi? Tamam sarı akışı diyen bıçak var. Şimdi sen kıyna lan. Xiaomi 11 Pro. Belgisi kim yaptı mı? Redmi Buds 4 Pro ikincisi. İyi çikol da. İşte çikol. İşte çikol. Adaşmasam bu OnePlus 9 Pro'ya çikol. Xiaomi 11 Pro ne çantralı eke? 8256 lige eke. Nakhlan çıkas koyamız ve bir çekiye taklap koyamız. Devam etamız. Abi lifehack kursatamız lige. Şunaki video alınan odatda. Yürü masaka. Bunlar bir saat gibi. Black Shark 5. Black Shark 5. Hatırası 12256'li. Hatırası 12256'li. Kuller. Kadar keyifli. İyi bana bu narsalayan bana hoşnut. Ve Tekin Gigabyte 500 GB Tekin'e şu smartphone'da bir yetedi. Black Shark 5. Hozir paytda 8256, 12256 GB versiyalari bor. Xotiralarni, narxlarini chiqarib qo'yaman. Ko'rib tashlasangiz bo'ladi. Keyin qaramiz. Ochilgan ekanmi azizbek? Shunaqa yo'q shu. Ochilgan ham bo'ladi, sababi tamojada tekshiriladi. Yana bitta Black Shark 5. Xotirasi buni ham 12256 ekan. Black Shark 5 qora rangli versiyasi ham odatda zakaz qilishdi. Shunaqa sovg'alari, kullarlari. 500 GB tek internet, bemalol emas yaxshi ishlatsa bo'ladi. Keyingi faslga. Keyingi faslgamiz. Bu ham Redmi Note 12 Pro ekan, noldan. Bunisi chexolmi? Yoki shisha ham chexol ekan. Mana shu ham OnePlus 9 Pro ga bo'lish kerak, shunda chexol zakaz qilingan. Bunisi yana qaysidir smartfonga chexol bronirovan ustiga yozilmagan ekan. Balki 12 Pro ga ham. K50 ga ekan chexol. Redmi Note 12 Pro Plus yana ikkinchisi kelyapti. Xotirasini ko'rib olsak bo'lar ekan.
12 256. 8 256 ekan. Ha, uzr. 8 256. Redmi Note 12 Pro qora rangli versiyasi. Chihol yana bitta. Realme chihol. Sovg'a. AirPods va 500 GB'li teki internet. Chekda yarmasi bor ekan. Ichida bu shishaga, shisha uchun, shishaga salfetka va shu bilan bo'ldi. Keyingisi. Xo'p, keyingisi nima deb o'ylaysiz? Sotib o'kin. Keyingisi katta telefonga o'xshayapti. Katta telefon ekan keyingisi. Ko'pchilik telefonlarga javob bermaysizlar deysizlar. Mana telefonga ikkita odam javob beryapti. Bu yerda Azbi unboxingdan ovora. Men videoga olmayman. Hali buni montaj qilishimiz kerak. Xullas, ko'rib ishimiz ko'p. Ulgurish oson emas. Ko'pchilik vaqt o'tirasida do'konda deysizlar. Ish ko'p, qizg'in. Otish oson emas ekanmi Azbi? Unboxing ko'pchilik az unboxingi oson deb o'ylaydi. Mana oson emas. Bu mana o'rganda o'rapti. Aha, bu shisha ekan. Nima smartfonga? Yo, shisha, shisha. Orqasida yozilgan nima smartfonga? Realme GT 2 Pro ga bo'lish kerak bu. Ikkinchisi, ikkita shisha zakaz qilingan, hakaras. Realme GT 2 Pro va smartfonning o'zi ham bo'lish kerak. Aynan Realme GT 2 Pro o'zi bo'lish kerak, adashmasam. Realme lik ko'rinib turibdi, uzunchoq. Realme GT 2 Master Explorer Edition ekan. Bu uzoq kutilgan smartfon. Realme GT 2 Master Explorer Edition narxini chiqarib qo'yamiz. Va keyingi posilkamiz ko'rsak bo'ladi. Ko'zga ehtiyot bo'lmaydi. Telefon topiladi, ko'z topilmaydi. Birlashdi. Q3mi nima balo bu? Realme GT Neo 3 ekan. Hech xotirali ekan. 8256. Boshqa hech narsa yo'qmi? Sovg'alarga. Qo'lga keladigan narsa ekan, nima ekan? Balki chihol. Ikki chihollarga bitmagan bo'lsa kerak, ichkari chihol yo'q yana. OnePlus 9 ga ekan. Shisha sinmaganmikan? Shisha A90, A90 ga chihol keldi. Bittasi zakazga. Chihol rang zakaz qilamiz. Bittasi zakazga, qolganlari sotuvga. A90 ga chihol kerak bo'lsa, yozib olasizda, bemalol. Keyin oxirgi pasilkamiz qoldi shu bilan. Shuni bemalol ochamiz. Gamerski telefonligi ko'rinib turibdi. Xiaomi ekan. Qaqirg'i gamer deyishimmi, deb turibmanda. Shunga o'xshab ketyapti. Sovg'aga u ham. Sovg'ali narsalari, chihol. Bu ham qaqirg'i gamer deyishimga shishasi. Yaxshi. Va Qaqirg'i Game Edition necha xotirali ekan? 8 ga 256. 256 li. Yaxshi. Va yana nima bor ekan? Kul rang deb yozilgan. Xitoycha o'qish uchun shuni boshlabsiz, deyman. Yaxshi. Ke Redmi AirDots 3 Pro. Bitta dona, boshqa yo'qmi? Bitta. Bo'ldi. Shu bilan, demak, bugungi pasilkalarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Albatta qaysi smartfon yoki gadjet kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol yozib so'rasangiz bo'ladi. Mashib bola sizga javob beradi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.